Assalomu alaykum. Hurmatli abituriyentlar, o'quvchilar, biz matematikani o'rganishda davom ettiramiz. Bugungi mavzumiz daraja haqida tushuncha, amallar bajarish tartibi. Boshladik endi. Daraja nima ekanligini. Birinchi. Bir nechta sonlarni, bir-biriga teng bo'lgan sonlarni ko'paytmasini qisqacha yozish usuli bu daraja deb ataladi. Masalan, 2 ko'paygan 2 ko'paygan 2 ko'paygan 2 ko'paygan 2 demek 5 ta 2 ni ko'paytmasini yozish qisqacha usul bilan 2 5 ta son bo'lganligi uchun tepasida 5 yozib qo'yiladi va o'qilishi 2 darajasi 5 deb o'qiladi. Demak, qisqacha ko'paytma qisqacha yozish usuli daraja deb ataladi. Umuman olganda A darajasi n degani bu bir-biriga teng bo'lgan o'sha n ta a'ni ko'paytmasiga aytiladi. Ya'ni a ko'paygan, a ko'paygan, a ko'paygan va hokazo ko'paygan a. Demak, bu a'lar soni n ta bo'ladi. Xo'p, masalan masalan a misolimiz 5 ta 3-chi darajasi degani bu 3 ta 5 ni ko'paytmasi degani. Ko'paytirsak 125 bo'ladi. Yoki b misolimiz 4 ni 1-chi darajasi bu 1/4 degan 4 ga teng bo'ladi. Xo'p, s misolimiz 3 ni 0-chisi eslab qolamiz, har qanday sonning 0-chisi 0 dan farqli albatta. Sonning 0-chisi 1 ga teng bo'ladi. Faqat d 0 ni 0-chi degan narsa matematikada bu ma'noga ega emas. Ma'nosi yo'q, ma'noga ega emas. Lekin bizda y 0 da masalan 10-chi darajasi yoki 31-chi darajasi ma'noga bo'l 0 da 10-chisi bu 0 ga teng bo'lgan degan narsa. Xo'p. Keyin matematikada daraja qatnashgan paytda darajalarda o'qilish ham bu. Masalan, birinchisi 4 da 2-chi darajasi bu 4 da 2-chi darajasi o'qish mumkin yoki 4 kvadrat deb o'qish mumkin. Yoki xuddi shunday masalan 4 ni 3-chi darajasi bor, 4 ni 3-chi darajasi va 4 ni kubi deb ham o'qish mumkin. Xo'p, endi darajalarni hisoblashda ham osonroq usullari bor. O'tgan darsimizda sizlarga o'sha ko'paytirish jadvalini barmoq yordamida tushuntirib berdim. Bunda ham shunaqa sonlar bor, ularni darajaga ko'tarishda osonroq variantlari ham bor. Xo'p, masalan 5 bilan tugagan sonlarni darajaga ko'tarmoqchi bo'lsak, masalan, birinchi misolimiz 5 kvadrat 25 bu 5 ko'paygan 5. Demak, 25. Ikkinchi 5 bilan tugagan son 15 masalan. Shu 15 kvadratini hisoblamoqchi bo'lsak. Xo'p, eslab qolamiz, 5 bilan tugagan natural sonlarni kvadratga ko'targan paytda har doim oxirgi ikkita raqam bu 25 bo'ladi. Boshidagi sonlarni topish uchun 5 dan oldingi songa e'tibor beramiz. 1. 1 dan keyin keladigan son 2. 1 bilan 2 ni ko'paytiramiz. 1 ni 2 ga ko'paytsa 2 bo'ladi. Hosil bo'lgan sonni 25 dan oldingi yozamiz. Demak, 15 kvadrat 225. Xo'p, 3-chi misol masalan 35 kvadrat. Demak, 25 bilan tugaydi. 3 dan keyin keladigan sonni topamiz. Bu 4. 3 ni 4 ga ko'paytiramiz. 12. 12 ni olib kelib yozib qo'yamiz. 1225. Xo'p, 4-chi masalan 115 kvadrat. Demak, 5 bilan tugayapti. Demak, 25 bo'ladi oxirgi ikkita raqam. 11, 5 dan oldingi son. 11 dan keyin keladigan son 12. 11 ni 12 ga ko'paytiramiz. 132. Demak, 115 kvadrati 13225 ga teng bo'ladi. Bu daraja haqida tushuncha edi. Keyingi mavzumiz amallar bajarish tartibi. Matematikada amallarni quyidagi tartiblarda bo'lsa bo'ladi. Birinchisi birlamchi amallar yoki birinchi tartibli amallar. Birlamchi, ikkinchisi ikkilamchi va hokazo. Endi uchinchisi uchinchi tartibli amal, to'rtinchi tartibli. Hozircha bizga endi uchtasi hozircha mana yetadi. Birlamchi amallar degani, ya'ni birinchi tartibli amal degani bu qo'shish bilan ayirish amal hisoblanadi. Xo'p, ikkinchi tartibli amallar bu ko'paytirish va bo'lish amal. Uchinchi tartibli amalimiz bu
O'sha biz o'rgangan daraja, keyin o'rganamiz o'sha ildiz va hokazolar. Bular uchinchi tartibli amallar hisoblanadi. Matematikada amallarni bajarishda yuqori tartibli amallar har doim birinchi bajariladi. Xo'p, ya'ni masalan, uchinchi tartibli amal birinchi bajariladi, keyin ikkinchi, keyin birlamchi amallar, shu birinchi tartibli amallar bajariladi, tezkor tartibda bajariladi. Xo'p, masalan, misol ko'radigan bo'lsak, a misolimiz 12 plus 2 ko'paygan 4. Demak, bu yoqda demak birlamchi amal va ikkilamchi amallar. Demak, birinchi ikkilamchi amalni bajarishni boshlaymiz. Demak, birinchi mana bu amal bajariladi. Yani testda hozirgi kunda 15 tallik testda majburiy testlarda foda berilib, o'sha amallar tartibini ham so'rashyapti. Masalan, qaysi birinchi amal bajariladi, qaysi ikkinchi amal. Xo'p, demak, birinchi ko'paytirishni bajaramiz. 12 ni o'zi plus 2 kala 4 8 hisoblaymiz. Bu 20 ga teng bo'ladi. Yoki B misolimiz. Agar bir xil tartibli amallar ketma-ket kelgan bo'lsa, misollarni demak chapdan o'ngga qarab bajarib ketasizlar. Masalan, 18 bo'lingan 2 ko'paytiruv masalan 9 teng. Mana demak ikkinchi tartibli amallar ketma-ket kelgan chapdan o'ngga qarab bajarib ketamiz. Birinchi demak 18 2 ga bo'lamiz. Chapdan o'ngga demak 9 bo'ladi. Keyin 9 ko'paytirishni yozamiz 9. Hisoblaymiz. Demak 81. Birinchi demak bu amal bajariladi. İkinci chiqqan foyda demak 9 ga ko'paytiriladi. Birinchi ko'paytirib keyin bo'linmaydi. Eslab qolishingiz kerak. Yoki daraja qatnashadigan misol masalan S misolimiz agar ko'radigan bo'lsak 2 kvadrat 2 ning 3-chisi mayli plus 4 kvadrati bo'lingan 2 ko'paygan 3 plus 2 ni olaylik mana masalan. Mana shu misolga. Agar misollarda qavs ishtirok etsa, birinchi har doim qavsni ichi bajariladi. Demak, birinchi qiladigan ishimiz ko'paytirish qavs ichida, ikkinchi demak qo'shamiz chiqqan natijani. Uchinchi qiladigan ishimiz qavs ichidagi ifodani, demak 4 kvadratiga bo'lamiz. Keyin 4-chi ishimiz, demak chiqqan natijani 2 ning 3-chisiga qo'shamiz. Albatta darajalarni hisoblab olib. Demak, birdaniga darajani ketma-ket bajarib ketsa ham bo'ladi. Masalan, 2 ning 3-chisi 8 plus 4 kvadrat 16 bo'lingan 2 kara 3 6 plus 2 teng 8 plus 16 bo'lingan demak qo'shamiz hozir uchun 8 bo'ladi. Demak, birinchi bo'lishni bajaramiz. 8 o'zi plus 16 ni 8 ga bo'lamiz. 2. 8 ga 2 ni qo'shamiz. 10. Demak, amallar bajarish vaqt tartibida bajarib ketish mumkin. Demak, siz kerakli bo'lgan joylarni albatta daftarlarga yozib olib, testdan misollarini bemalol ishlashlaringiz. Endi misolda ishlashdan u ikkinchi darsimiz bo'ldi. Bemalol ishlashingiz mumkin. Agar videomiz yoqqan bo'lsa, albatta bizga obuna bo'ling va like tugmasini bosing.